Agar qidiruv tushunchasini oladigan bo'lsak, qidiruv tushunchasini oladigan bo'lsak, agar umuman olganda qidiruv nimadan paydo bo'ladi? Internet tizimida har qanday axborotni istalgan yo'l bilan qidirishimiz mumkin. Axborot internetdan qidirilganda keng makon. Bu butun dunyo xalqaro demak o'rgimchak to'riga ulangan axborot tizimi bo'lganligi uchun axborotlarni har xil yo'llar bilan qidirishimiz mumkin. Shuning uchun axborot bugungi kunda hayotimizda muhim ahamiyatga ega ekanligini inobatga olib, uni internetdan kerakli vaqtda, zarur miqdorda qisqa vaqt ichida olib turishimiz zarur bo'lyapti bugungi kunda. Lekin internetdan axborotni qisqa vaqt ichida olish muammosi ham bor. Bu ushbu darsimizda shu muammoni qanday qilib hal qilish, ya'ni qisqa vaqtda qanday qilib internetdan ma'lumotlarni olish masalasini ushbu darsimizda qarab chiqamiz. Internet tarmog'idagi qidiruv tushunchasi shuni aniqlik kiritadiki, bunda har bir foydalanuvchi o'ziga kerakli bo'lgan biror ma'lumot yoki materialni maxsus qidiruv tizimlari orqali topish imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin bo'ladi. Bunda internet tarmog'i foydalanuvchilari odatda qidiruvni internet muhitida joylashgan veb saytlar orqali, ularning manzili va ichki ma'lumotlar bo'yicha olib borishi mumkin bo'ladi. Foydalanuvchi internetdagi veb saytlarga kiradigan bo'lsa, turli xil mazmunda veb saytni inglizchalab yozilgan saytlari bo'ladi, ingliz tilidagi saytlari bo'ladi. Nomi u yerda veb saytni o'sha logini deb nomlanadi. Login orqali kiriladi veb saytga va veb saytda kerakli bo'lgan ma'lumotlarni internetdan qidirib, o'ziga keraklilarini topib oladi. Internet tarmog'idagi qidiruv tushunchasi odatda veb sahifalar orqali amalga oshiriladi dedik. Veb sahifalar odatda internet tarmog'idagi shunday ma'lumotlarni o'zida qamrab oladiki, ularning turlari har xil bo'ladi. Bunda axborotlar ichidan kerakli ma'lumotlarni topish, kerakli ma'lumotlarga ishlov berish, kerakli ma'lumotlarni o'zimizga taalluqli bo'lgan ma'lumotlarni olish, bu axborotlarni saralash, ularni tarkibidagi elementlarni, ishtirok etuvchilarni, etuvchi so'zlarni, jumlalarni aniqlash imkoniyatini beradi. Buning natijasida demak axborotni qidirishning bir qancha yo'llarini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Axborotni qidirishni mana misol uchun parametrlari bo'yicha qidirishda nimalarga qanday turlari bor parametrlar bo'yicha axborotni qidirishda. Birinchisi demak ma'lumotlarni uning tili bo'yicha qidirish mumkin. Ya'ni ma'lumotlar agar rus tilida bo'ladigan bo'lsa rus tilida yoki o'zbek tilida o'zbek yoki misol lotin grafikasi bo'lsa lotin grafikasi asosida qidirishimiz mumkin bo'ladi. Ingliz tilida bo'lsa ingliz tilida. Umuman ma'lumotlarni lotin grafikasi orqali umuman tili orqali qidirishimiz mumkin. Yozilgan tili orqali qidirishimiz mumkin. Ikkinchisi ma'lumotlarni uning turi orqali qidirishimiz mumkin. Misol uchun matnli ma'lumotlar orqali qidiramiz yoki rasm ma'lumotlar, musiqa, video ko'rinishidagi ma'lumotlar ko'rinishida qidirishimiz mumkin. Uchinchi ma'lumotlarni qidirishni turi bu uning joylashgan manzili bo'yicha qidirishimiz mumkin. Axborotlar misol uchun turli xil joyda, dunyoning turli chekkalarida, misol uchun Kanada ma'lumoti bo'ladigan bo'lsa, o'sha ma'lumotni qo'yib beramizda, ma'lumotni to'g'risidan, ma'lumotni yonidan, demak Kanada deb yozamiz. Agar Rossiya ma'lumoti bo'ladigan bo'lsa, Rossiya ma'lumoti deb ma'lumotni beramizda, qidira boshlaymiz. Keyingisi ma'lumotlarni uning joylashtirilgan sanasi bo'yicha qidirishimiz mumkin. Sanaga ahamiyat beramiz. Ключевой so'z bu yerda sana bo'ladi demak. Sana bo'yicha qidirishimiz mumkin. Sana qo'yiladi. Masalan, bugun 20-aprel bo'ladigan bo'lsa, 20-aprel sanasidagi ma'lumot bo'lsa, misol axborot tizimi nuqta qo'yamizda 20-aprel 2022 yil qo'yadigan bo'lsak, o'sha sana bo'yicha axborotlarni qidirib topishimiz mumkin. Va keyingisi ma'lumotlarni uning joylashgan internet zonasi bo'yicha qidirishimiz mumkin. Internet zonasi, internet zona dunyoni har xil mamlakatlarida har xilcha shakllangan bo'ladi. O'sha zona qaysi joyda internetni
qidirish kerak bo'lsa o'sha zonaga qarab internetda qidirishimiz mumkin, ma'lumotlarni qidirishimiz mumkin. Va oxirgi yo'li demak ma'lumotlarni xavfsiz qidirish. Ma'lumotlar xavfsiz qidiriladi. Odatda ma'lumotlar qidirilayotganda ba'zi ma'lumotlarga chek qo'yilgan bo'ladi, chegara qo'yilgan bo'ladi. Ba'zi ma'lumotlar umuman kirish mumkin bo'lgan, taqiq qo'yilgan ma'lumotlar bo'ladi. Demak, u ma'lumotlarga kirilmaydi, u ma'lumotlardan chetlab o'tiladi. Yoki ularni ma'lumotlarni chegara qo'yilgan ma'lumotlarni parolni bilish kerak bo'ladi. Yoki o'sha ma'lumotlarga tegishli bo'lgan login paroli orqali kirib topish mumkin imkoniyati bo'ladi. Mana shulardan bittasi misol rasmlarni qidirish deb ko'rib chiqaylik. Internetda rasmlar qanday ko'rinishda qidiriladi? Rasmli ma'lumotlarning grafik yoki tasvir ko'rinishi odatda internet tarmog'ida grafik ma'lumotlarning ko'plab turlarini uchratish mumkin. Toki chizma ko'rinishda, vektor, foto, rasm ko'rinishda ko'rishimiz mumkin. Harakatlanuvchi animatsiya ko'rinishidagi ma'lumotlar ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ma'lumotlarni qidirayotgan vaqtimizda o'sha rasm ko'rinishidagi ma'lumotlar odatda sijat formada berilgan bo'ladi, siqilgan holatda berilgan. Uni biz qidirib, topib o'zimizga kopirovat qilib olganimizdan keyin uni kengaytirib istalgan formatda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, rasmli qidirish kabi misol musiqalarni, muzikalarni va filmlarni qidirish qanday amalga oshiriladi? Musiqa va filmlarni qidirish internet tarmog'ida matn yoki rasm ko'rinishidagi ma'lumotlardan tashqari bu ko'rinishdagi ma'lumotlarni qidirish ham keyingi paytda keng tus olgan. Internet tarmog'i orqali har bir foydalanuvchi musiqa eshitishni, radio tinglashni, teledastur yoki video filmlarni tomosha qilishi mumkin. Internet orqali radio eshitishlarni yoki teledasturlarni namoyishi ma'lum darajada obyomni ma'lum darajadagi demak ma'lum hajmni oladi. Ushbu turdagi xizmatlarni taqdim etuvchi tizimlar odatda serverlar hisoblanadi. Serverlar tomonidan amalga oshiriladigan o'sha radio tinglash yoki teleko'rsatuvlar odatda tizimga bog'langan holatda, integratsiya qilingan holatda amalga oshiriladi. Ammo shunisi bir qiziqarli narsaki, musiqa va filmlar internet tarmog'iga ulangan kompyuterlarda alohida material ko'rinishda saqlanadi. Ularni tinglash, tomosha qilish yoki kompyuterga ko'chirib olish uchun eng birinchi navbatda kerakli qidiruvni amalga oshirish zarur bo'ladi. Musiqa yoki video materiallar ustida grafik materiallar qanday ishlangan bo'lsa, xuddi shu kabi ishlar amalga oshiriladi. Chunki ularni izohi bo'yicha qidirish ancha yengillik olib keladi. Izohi bo'yicha qidirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bunda albatta musiqa va filmlarni qidirib topish uchun qidiruv tizimi maydoniga materialning nomi yoki uning izohiga taalluqli biror jumla kiritiladi va qidiruv tizimi ishga tushiriladi. Shundan so'ng qidiruv tizimi tomonidan kiritilgan jumlaga mos bo'lgan musiqa yoki video materiallar joylashgan veb-saytlarning ro'yxati shakllantiriladi. Ro'yxatdagi veb-saytlar foydalanuvchi tomonidan birin-ketin ko'rib chiqiladi va kerakli material kompyuterga o'sha saqlab olinishi mumkin. Keyin o'sha saqlab olingan materialni o'zimiz demak foydalanishga ishlatishimiz mumkin. Endi O'zbekistonni milliy axborot qidiruv tizimida quyidagi turdagi demak axborotlardan foydalanish mumkin. Mana www.uz bu barcha foydalanuvchilar uchun yurtimizdagi internet tarmog'ida foydalanuvchi milliy segment axborotlaridan qulay tarzda foydalanish imkoniyatini beruvchi tizim hisoblanadi. Ya'ni O'zbekistonni demak domeni deyiladi bu o'sha shu domen orqali kirib O'zbekistonda oxirida mana nuqtadan keyin www bilasizlar World Wide Web degani ya'ni butun jahon o'rgimchak to'ri o'z domeni orqali kirilyapti. Bu yerda ru domeni bo'ladigan bo'lsa rossiya.com bo'ladigan bo'lsa o'sha ingliz tilida yozilgan Amerika Qo'shma Shtatlari yoki boshqa davlatlarning domeni orqali kirib turli xildagi ma'lumotlarni olish mumkin. O'z domeni orqali demak internet tarmog'i foydalanuvchilariga o'sha milliy segmentda joylashgan veb-saytlar bo'yicha qidiruv xizmati taqdim etiladi va qidiruvni veb-sayt manzili va ichki ma'lumotlar bo'yicha olib borish imkoniyati yaratiladi.
uz domeni katalog bo'limi internet tarmog'ida ochiq holda joylashgan bo'ladi. O'zbekiston Respublikasiga aloqador bo'lgan, ro'yxatga olingan, izohlar keltirilgan va katalog mavzulari mavjud bo'lgan barcha saralangan veb saytlar to'plami shu uz domenida joylashgan bo'ladi. Bundan tashqari uz domenining har bir foydalanuvchisi top reyting bo'limiga kirib barcha ro'yxatga olingan saytlar reytingini ko'rish mumkin. Jamlangan statistika bo'limiga kirib esa ularning statistik holati bilan tanishib chiqish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda ko'plab misollarni keltirishimiz mumkin. Misol uchun agar bu yerda www.eduz bo'ladigan bo'lsa, demak education, ya'ni ta'lim tizimidagi, oliy ta'lim tizimidagi misollarni, saytlarni ko'rib, u yerdagi ma'lumotlarni qidirishimiz mumkin. Yoki www.stat.uz'ga kiradigan bo'lsa, statistika qo'mitasiga taalluqli, statistikaga taalluqli bo'lgan ma'lumotlarni demak saytiga kirib qidirishimiz mumkin bo'ladi. Xuddi shunday, demak, inglizcha nomlari bilan har xil nimalarga, misol uchun CBUZ bo'lsa, www.cbuz bo'lsa, ya'ni Central Bank, Central Bank Respublika O'zbekiston bo'ladi. CB o'sha Markaziy bankga taalluqli bo'ladigan ma'lumotlarni, demak, qidiruv tizimi amalga oshirilgan bo'ladi. Har bitta vazirlik, idora yoki tashkilotni uz domenidagi demak veb saytlari bo'ladi, o'sha uz domenidagi veb saytlar orqali ma'lumotlarni qidirish yo'lga qo'yiladi. Shu bilan birga uz domenining har bir foydalanuvchisi, demak hozirgina aytdik, top reyting bo'limiga kirib barcha ro'yxatga olingan ma'lumotlarni statistikasini ko'rish mumkin. Qidiruv tizimi maxsus veb sahifa bo'lib, internet tarmog'idan kerakli axborotni izlab topish uchun xizmat qiladi. Hozirgi kunga kelib o'nlab qidiruv xizmatlari yaratilgan. Ulardan ko'p qo'llaniladiganlari sifatida Ramlerni aytishimiz mumkin, Upwork qidiruv tizimini aytishimiz mumkin, Yahoo'ni aytishimiz mumkin, Google mana shunaqangi, Chrome kabi bir qancha qidiruv tizimlarini aytishimiz mumkin. Biz hozir foydalanamiz, ko'proq Google Chrome'dan foydalanamiz. Yahoo to'g'risida ham keyinchalik ma'lumot beramiz, oxirlarida ma'lumot chiqadi. Ilgari boshida biz Ramler va Upwork'dan foydalanganmiz. Mana shu qidiruv tizimlari orqali ma'lumotlar qidiriladi. Qidiruv tizimlarining eng mashhurlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, demak, qidiruv tizimi maxsus veb sahifa bo'lib, internet tarmog'idan kerakli axborotni izlab topish uchun xizmat qiladi dedik yuqorida. Bunday hollarda yirik ma'lumotlar omboridan kerakli ma'lumotlarni qidirib topishda axborot qidiruv tizimlari muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Internet tarmog'ida bunday tizimlarning ko'plab turlarini uchratish mumkin. Bulardan Google, Ramler, Yandex, Yahoo tizimlari o'zbek va rus, ingliz tillarida qidiruvni olib borishning eng mashhurlari hisoblanadi. Bundan tashqari, qidiruv tizimida